Onun tarafını olacağız benim gazabımını kuzgaydı. Siz halen bunu yaş görürsünüz. Fakat bunu menge bildirgiz kim yaptı? Ey Xudo! Ayol üçün erini koyunu boşqada ekenini biliştenim artık dert var mı? Nima endi menam onam kabi baxtsiz bo'laman mı? Yok, men oxirgacha kurashaman. Oxirgacha malakni yanchib tashlamagunimcha kurashaveraman. Xo'sh, Madina qayerda? Madina? Nega buni mendan so'rayapsiz? U yo'qolib qolgan-ku. Bir narsani bilamizki, so'rayapmiz. Xo'sh, hammasini o'zing aytasanmi? Nimani? Madinani olib qochganingni. Olib qochman? Menmi? Ha, sen. Guvohlar ham bor. Shuning uchun to'g'risini ayt. Guvohlar? Qanaqasiga? Har qanday jinoyatdan is qoladi. Bilib qo'y. Sening jinoyating ham bizga ayon. Nimalar deyapsiz aka? Men jinoyat qilganim yo'q. Madinani olib qochish jinoyat bo'lmaydimi? Madinani olib qochish? Menmi? Aka, o'zim ham uni yo'qolib qolgan kundan beri surishtirib yuribman. Qanaqasiga olib qochgan bo'lay? Iya, sen nega surishtirasan? Shu, kechqurun kinoga bormoqchi edik, bormadik. Uyga kelsam, uyida yo'q ekan. Ertasiga ham kelmabdi. Keyin men surishtira boshladim. O'zing olib qochib, o'zing surishtiryapsan. Aka, men olib qochmadim. Madinani qayerga ketganini ham bilmayman. Bilganim shuki, uni mashinada olib ketishgan. Mashinada? Buni qayerdan bilding? Qishlog'imizga faqat bitta ko'prik orqali kirib chiqiladi. O'sha kuni ko'prikka panjara o'rnatilayotgan edi. Sinfdoshim Xalil ham o'sha yerda edi. Kechasigacha ishlagan. Madina esa ko'prikdan piyoda o'tib ketmagan. Demak, olib qochganim yo'q degin. Aka, men olib qochganim yo'q. Keyin bunaqa ish meni qo'limdan kelmaydi. Qizni ko'nglini majburlab egallash meni tabiatimga xos emas. Shundaydi. Hozir guvohlarni chaqirsam uyalib qolmaysanmi? Chaqiring. Men Madinani olib qochmaganman. Mayli. Boraver. Kerak bo'lsang yana chaqirtiramiz. Aka, o'sha ablahni toping. Sizga mukofot ham beraman. Nima qilib bo'lsa ham toping. Boraver. Yo'q, bu ish emas. Bu shunchaki oshiq. Aytdim-ku sizga. Lekin Xalil deganlar bilan gaplashib ko'rishim kerak. Madina piyoda ketmagan bo'lsa, biron bir mashinada ketgan bo'lishi mumkin. Ha, Shavkat aka. Ko'prikdan kimlarning mashinasi o'tdi ekan? Endi bu ancha murakkab masala. Har kuni qishloqqa o'nlab mashinalar kirib chiqishadi. Halol mashinalarning hammasini eslab qoladi deb o'ylaysizmi? Baribir so'rab ko'rmaymizmi? Mayli, unda ketdik. Xo'p, ukam. Bugun bir dardlashaylikchi. Avval ham ichganmisan? Hech qachon ichmaganman. Qani uka? Qani olchi? Ol, ol, ol. Ozgina ichsang, hech narsa qilmaydi. Tushunyapsanmi? Darding yoziladi. Qani ol. Assalomu alaykum, Shavkat aka. Malak. Va alaykum assalom. Bu singlimiz kim bo'ladilar? Madina opasi. Malak. Toshkentda yashaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Hoş. Qalay. Zahar emas ekanmi? Boshimni aylantirdi. Oldin hech ichmagandim. Yana bittadan oladigan bo'lsak, boshing o'rniga tushadi. Qani? Ol. Ol, ol, ol. Sağ ol Erik. Qani endi aytchi. Nega xo'jayindan ko'ngling qoldi? Yo'q aka. Men buni ayta olmayman. Bu shaxsiy masala. Qiziq. Xo'jayin bilan shaxsiy masalada gaplashadigan shunchalik yaqin bo'lib qoldinglarmi? Qayerda bunchalik qalin bo'la qoldinglar? Biz qalin bo'lganimiz yo'q. Siz bilan borgandan keyin ikki marta ko'rdim. İki marta? Juda ham ilgarlab ketibsan-u. Birinchi marta kasalxonadan chiqib, uyga ketayotganimizni ko'rib qolib, uyimiz oldiga tashlab o'tib ketdi. Xo'jayinmi? Xo'jayinni bunaqa odati yo'q edi-ku. Bilmadim. O'zi ham kasalxonadan chiqayotgan ekanmi? Xullas, o'tiringlar, oborib qo'yaman dedi. Bugun qayerda ko'rding? Bugunmi? Oshxonada. Ko'rishdingmi? Yo'q. U ko'rishga arzimaydi. Agar ko'rishganda burnini pachoq qilardim. Nega? U senga biror narsa dedimi? Yo'q. Umuman u meni ko'rgani yo'q. Faqat men ko'rdim. Ko'rdim u, ko'zlarimga ishonmadim. Shuning uchun aka, men keta qolay shu ishdan. Ana va ablaqni pulini topib beraman. Boshqa joyda ishlab bo'lsa ham topib beraman. Xo'p deng. Xo'p. Bu taklifini o'ylab ko'raman. Lekin jahlingni bunchalik chiqaradigan biror sabab bormi? Buni ayta olmayman aka. Xo'p. Xo'p. Qani? Demak, siznikiga bormagan. A biznikiga borsa men shuncha yo'ldan kelib o'tiramanmi? O'rinli izoh. Aytingchi, sizning biron kishidan gumoningiz bormi? Yoki singlingizni yana boradigan boshqa biron joy yo'qmidi? Yo'q. Singlim aytmasdan hech qayerga ketmasdi. Gumonim ham yo'q. Shunday deng. Yaxshilab eslab ko'ring. Singlingizni keyingi paytda biron bir yangi tanishi paydo bo'lmaganmidi? Yo'q aka, singlim unaqa emas. U o'z ixtiyori bilan yo'qolmagan. Menimcha uni o'g'irlab ketishgan. Odam o'zgarishi mumkin. Sen unaqa emas deb kafolat berma. Shavkat aka, singlim o'zgarmagan. Men uni hammadan yaxshi bilaman. Biz hech qachon o'zgarmaymiz. Men sen haqingda ham shunday deb o'ylagandim. Lekin o'zgaribsan. Bag'ri tosh, shafqatsiz. Hatto birovlarni itarib yiqitadigan bo'lib qopsan. Nima haqda gapirayotganimni bilgan bo'lsang kerak. Shavkat aka, siz hamisha menga ishonib kelgansiz. Bolaligimdan bizni himoya qilardingiz. Bo'lib o'tgan voqeadan afsusdaman.
Lekin bunu atayın kılgenim yok. O'shanda umidi muvozanatini yo'qotib, yiqilib tushdi. Keyin mendan ko'rdi. Ishonsangiz shu. Bu gaplarni Madinaning ishiga aloqasi bormi? Ha, yo'q. Uzr. Malak qizim bilan ozroq kelisha olmay qolgandi. Shuni gaplashdik. Aytingchi, oxirgi paytlarda singlingiz biron kishi bilan o'chakishmaganmidi? Yo'q. Faqat buvimni aytishicha Absalom bir ikki marta yo'lini to'sgan ekan. Boshqa biron kishi bilan Sanmanga borganini esla olmayman. Absalom. Yana o'sha Absalom. Shavkat aka, Absalom keldimi? Ha. 2-3 kunda qaytaman degandi. Balki kelib qolgan bo'lishi ham mumkin. Uni ham bir chaqirib bersiz degandim. Mayli singlim. Mabodo biror narsa yodingizga tushsa, mana bu telefon raqamim. Qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Sen boraver. Kerak bo'lsa, chaqiramiz. Shavkat aka, singlim igna emas-ku yo'qolib qolsa. Buvim adoyi tamom bo'ldilar. Nahotki biror bir xabar bo'lmasa. Qishloqdan deyarli hammani so'roq qilib chiqdik. Xabar yaqin kunlarda bo'lib qolishi ehtimoli bor. Agar u sog'-salomat bo'lsa. Nima? U hali sog' bo'lmasligi ham mumkinmi? Singlim, siz yaxshisi uyga boring. Agar biron yangilik bo'lsa, sizga xabar beramiz. To'g'rimi, Shavkat aka? To'g'ri. Sen boraver. Rahmat. Shunaqa. Absalom. O'sha. Turqi, turg'ur. Tığlıkını tık koyup hiç deme bu megende yürgenini karin. Ha. Şuna aitim. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Size bir varin. Kança beri bana? Yakşam uzup istengiz. Ha, çakıp göreyim. Ha, birinci. Ha. Kola, kupra birin. Hay. Ha, bu kim ku? Ahva. Kechasi bugün futbol var. Yotib olib chaqaman da. Xo'p, ko'proqmiz, ko'proqda bola. Mana, yetadimi? Mana, ko'paytirib berdim. Qo'shimchasi bilan. Rahmat. Ha. Ha, xola. Arpangizni xom o'rganda menga yomon qarayapsiz. Madinani nima qilding? Nima? Madinani? Ha. Ey, bu qishloqqa bir gap bo'lganmi o'zi? Bir martagina gapirib tergovxonagacha borib keldim. Tuhmatdan qo'rqinglar, xola. O'zi o'sha qizga gapirib, boshim baloga qoldi. Ha, unga gapirgan birgina men emas-ku? Ha, nega boshqa yigitlardan shubhalanmayapsizlar? Nima balo u qiz? Ko'p yigitlar bilan gaplashgan ekanmi? Ey, xola. Siz ham yosh bo'lgansiz-ku. Hammasini bilasiz. Yigitlar ham gaplashadigan qizlarga gap otishadi. O'ziga mahkamlarga yaqinlashmaydi ham. Xullas. Mana puringiz. Xo'p. Rahmat. Mayli, bola, mayli. Yomonlik qilganiga o'laymi, shayton bacha. Thank you.
Mana bularni ham ko'ringchi. Bemalol ko'ravering. Yaxshimi? Ha, albatta yaxshi. Oling. Mana sizni oling. Rahmat. Biz odasız. Haligi malay kelibdi. O'zing kirib so'rab kelasanmi? Yo'q, so'ramayman. Uni ko'rarga ko'zim yo'q. Bo'pti. Unda o'zim borib so'rab kelaman. Bu saradan ham xabar olib kelaman. Sizlarni da bormay yuribman. Uyam hayron qolayotgandir. Bunga nima bo'ldi deb. Jimgina uyda o'tirsangiz-chi, oyi. Menga qara. Bu uyda sen qaynonamsan, yo men qaynonamanmi, a? Tavba. Sendan qo'rqib, peshinda bir kosa ovqat ham olib chiqa olmadim. O'zimni ham tomog'imdan o'tmadi. Och o'tiribman. Halovatim yo'qoldi. Nima qilay endi shunga? O'sha qo'shningizning nevarasi meni bolamni bolasidan ayirdi. Siz bo'lsangiz ovqatga boraman deysiz. Kesa yesa o'shalar. Bu sara kampir bunga nima aloqasi bor, a? Qo'ysin o'lib qoldimi deb o'tirgandir bechora. O'zini ham qon bosimi oshib, o'lib netib qolmagan bo'lsa agar. Menga nima? Endi ular bilan ishim yo'q. Shu kungacha qaradim. Yarim kechada turib dorilarni ichirsam, qon bosimlarini o'lchasam, siz yolg'iz qoldi deb yonlarda yotib yursangiz, anavi yengil oyoq nevaralari bilyaptimi shuni? Jim, eshitib qoladi. Qazisan, qartasan, asl nasinga tortasan, eshitib qoladi. Eshitsa eshitar. Onasi nima edi, qizlari nima? Onasiga tortdik-ku u ham. Bitta gaping bilan-chi, boricha qilgan savobingni havoga uchirding, qo'yding. Nevarasini aybi uchun ming yillik qo'shnimni tashlab qo'yaymi endi, a? Oyi, evarangizdan ayirdi uning nevarasi. Evaraingizdan. Bilaman, bilaman. Evaramga ham juda ham jonim achiyapti. Anisimni ham, nevara kelinimni ham o'ylasam ichim titrab ketyapti. Lekin bu sarani ham shu ahvolda tashlab qo'ya olmayman, bolam. Odamgarchilikka to'g'ri kelmaydi-ku bu. Unga ham oson emas hozir. Ha, boring, boring. Sizga o'zingizning nevaralaringizdan o'sha qo'shni joningiz afzal, oyijon. Boring, boring. Bo'ldi qilasanmi yo'mi? Qiynalib ketdim-a? Qaynonamdan ham bunchalik qo'rqmaganman, a? Sen o'zi kimsan? Kelinimmisan? Menga xo'jayinlik qilasan? Xo'jayinchilik qilmadim. Bilaman, keliningizman. Gap qaytarishini qaranglar buni. Qaynonamga o'xshaysan, a? Nima endi qo'shnini kechiqish uchun ham sendan ruxsat so'rashim kerakmi? Voy. Axir og'ir kunida dardkash bo'lmasak, nima degan odam bo'ldik? Nima degan qo'shni bo'ldik, a? Uf.
Bitti kelini izmidan chiqolmay o'tirgan, men ahmoqman o'zi. Tovba, tovba, kim aytadi meni qaynona deb, ha? Gap qaytarmadim, oyi. Alamimdan aytdim. Ana, muzlashkichda turibdi bir kosa ovqat. Chiqsangiz olib chiqarsiz deb olib qo'ygan. Nima muzdek qilib oboraman men endi? Issig'ida qizg'angan eding, ha? Ahop, kutib turing, hozir isitib beraman. Beta. Istalgan ovqatni olib chiqaman endi. Jondek qo'shnimga, ya? Uf. Uf. Hamayra. O'zingiz bilasiz. Yaxshisi chiqmaganim ma'qul. Eh, xudoyim, ey. Uf. Bu bola qayolarda qop ketdi. Nega telefonini olmayapti? O'lmas bunaqa kech kelmas, ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Sen hali uxlamadingmi? Men seni uxlab qolgansan deb o'lmas kutib o'tirdim. Ochmaysanmi? Ha. O'zimam sen uxlamay o'tirgan bo'lsang kerak deb o'ylagandim. Qara, bu menman. O'lmas. Soat necha bo'ldi? Voy. Ichganmisan? Ichsam nima qipti? Bu nima deganing? Bu nima javob? Men sendan so'rayapman, nega ichding? Bunaqa odating yo'q-ku seni. Sizni ishingiz bo'lmasin. Oldin o'zingizga qarang. Tushundingizmi? O'zingizga qarang. O'zimga qarang. O'zimga nima qipti? Nima deyapti bu? Menga qara. Menga qara, eshikni och. Onang bilan ham shunaqa gaplashasanmi? Menga qara, senga bu narsalarni kim o'rgatyapti? Qo'ying Barchinona. U hozir mast. Mast odam bilan teng bo'lmang. Bu qachondan buni qodat chiqardi? Bu bilan o'lmas oldin men ketganimda ham ichardi demoqchimisan? Yo'q. Uni ichganini birinchi marta ko'rishim. Bo'lmasa nega xuddi ko'pni ko'rgan xotindek menga nasihat qilasan? Mast odam bilan teng bo'lmang deysan? Onam shunday derdi, otam ichib kelganida. Ha, otang. Otang aroqxo'r edi. Shuni ortidan o'lib ketdi. Nima endi? O'lmasam shunaqa odam bo'lish kerakmi? İçiş kerakmi? Yaxshi buva. Ko'p siqilganingizga boshingiz og'irgan. Bo'ldi endi, siqilavermang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen meni qo'y. Uyinga ertaroq qayta qol. Zumrat ham og'rib yotgan bo'lsa, bu yerda o'tirishing yaxshi emas. Qiz bola tushgan joyda oy bo'lib botishi. Tosh bo'lib qotish kerak qizim.
Ağır günleri de taşlap koyma. Siz çe buva? Sizge asan mı hazır? Bir o zizni kimge taşlap getemen? Ha min her küngü künüm. Men öyle verme. Mana kışlağdagiler men yalgız taşlap koyuşmaydı. Aslida siz niye map gitsem de gendim. Lekin... Yok. Bunu hayalingeyem keltirme. Madinem kaytma günçe. Men uydan bir qadam tashqariga chiqmayman. Kelib qolsa bir o'zi nima qiladi? Shu holingizda ham Madinani o'ylaysiz-a? Shu Madinamni uzatgandan keyin oyog'imni uzatib o'laversam ham bo'ladi. Buva, oy, Madinani egasiga topshirmaguncha o'la olmayman ham. Buva, bo'ldi, unaqa demang.